oppoq ko'ylak, yangi shim kiyib olib bayram kun uyga qaytar Matmusa shirin bo'lib kechqurun. Bir payt ko'rsa allakim sim yog'ochning uchiga qog'oz osib qo'yibdi, ikki qator yozib xat. Kim aqldan ozibdi? Ehtiyot bo'l, sim yog'och bo'yalgan deb yozibdi. O'qidi-yu tanidan chiqib ketdi muzdek ter. Ey odamlar, bilishdan o'zingizni tiymanglar. Qiziquvchan bo'lsangiz, yangi ko'ylak kiymanglar.